Videolarımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizler olan qanday qilib rasmni saytga qo'yish va uni razmerini o'zgartirish va pozitsiyasini o'zgartirish va orqa fonga qanday qilib rasmni qo'yishni o'rganamiz. Browserga kiramiz. Birinchi bo'lib desktopda men rabochiy stolda ikkita rasmimiz turadi. Mana bu ikkalasi turadi deylik. Endi HTML va CSS turgan papkada bitta yangi folder ochib olamiz, yangi papka. Uni otini images qo'yamiz. Chunki sayt bilan ishlayotgan paytimiz juda ham ko'p rasmlar, o'nlab, o'ttizlab, qirqlab rasmlar ishlatamiz. O'sha hammasini bitta papkada saqlaymiz. Endi o'sha kerakli ikkita rasmni olamanda papkani ichiga qo'yib qo'yaman. Saqlayman o'sha yerda. Xo'p. Endi deylik, mana shu division ichiga rasm qo'ymoqchiman. Boshlanishga tepasiga belgimiz bo'ladi bizani. Mana o'sha division boshlangan joy paragrafdan oldingi joyga ing elementini ishlatib, source'iga rasmni otini yozaman. Rasmni nomi bizda mana bir rasm nomini qo'ymoqchiman. icon.jpg. Source nomiga icon.jpg qo'ysam bu rasmni ochmaydi. Ochmaganining sababi jpg. Uzr. Buni ochmaganining sababi papkani nomini ham kiritishimiz kerak bo'ladi. Hozir rasmlarni mana shu papkadan kiritildi. Bu yerda rasmlar yo'q. O'sha uchun biz xohlaymizki, mana bu papkani ichidan qidirishini. O'sha uchun papkani nomini oldida qoldiramiz. Images clip forward slash. Va ko'rganimizdek, rasmimiz juda ham katta bo'lib ketdi. Katta bo'lganining sababi rasmni razmerini ko'ramiz. Necha pikselga necha piksel ekan. Xo'p, rasmni kengligi 2000 piksel, balandligi 600 piksel. Juda ham tiniq degani bu. Mana bu ekranim, ikkita ekran. Mana ekranimga o'xshagan ikkita ekran kerak bo'ladi o'sha to'liq chiqarish uchun. Mana bu rasmni juda ham tiniq deganda rasm. Shunaqa holatlarda bu rasmni yoki xiraroq rasm ishlatishimiz mumkin. Masalan, belgilar uchun mana bu kompaniyaning belgilari uchun kichikroq bir 200 pikselga 100 piksellar ham e'tiborda. 2000 piksellar bu orqadagi fon uchun kerak bo'ladi. Orqadagi fonlar katta bo'ladi, tiniq bo'lishi kerak o'sha uchun. Xo'p. Alternativga nomni yozib qo'yamiz bir icon. Rasm bo'lsa o'sha ko'rinadi. Endi style qilib inline style qildim. Style qilib bunga kengligini beramiz. Kengligini 300 piksel qo'ymoqchiman. O'sha 2000 piksel emas, endi kengligi 300 piksel bo'ladi. Qani mana bu ko'rinishga kelib qoladi. Shuni ikkisini bera qolaman. Mana bu ko'rinishga kelib qoladi. Widthni o'sha kengligini o'zini bergandan keyin balandligi ham avtomatik tarzda o'zi to'g'ri tushadi. Mana shunday qilib inline, ya'ni elementni ichiga style bersak ham bo'lar ekan. Bo'ladi. Buni olib tashlab, mana bu style'ni olib tashlab, style'ni olib tashlayman. Boyagi holiga qaytaraman. Endi xuddi o'sha qilgan ishimizni CSS da qilib ko'raman. CSS ni alohida bir faylda. Mana bu rasmni men select qilib olishim kerak, tanlab olishim kerak. Tanlashim uchun
Oddiy rasmimiz hozircha bitta. Oddiy img deb select img deb select qilsam ham bo'ladi. Shu yerda width bersam, masalan, width kengligini width qilsam o'zgaradi. Lekin saytimiz kattalashgandan keyin bitta rasm bo'lmaydi bu yerda. 4-5 ta rasm bo'ladi. Hammasining width har xil bo'ladi. Har xil bo'lgan payt, masalan, bunday qilib yozib qo'ysak hammasiga tegishli bo'ladi. O'sha uchun bizga mana bu divisionning ichidagi mana bu divisionning ichidagi rasmga shu qoidani amal qilinglar deyish uchun img ni oldidan division deb yozsak ham bo'ladi. Yoki divisionning id'sini berib ID'sini bergan yaxshiroq yo'l. Chunki boshqa divisionlar ham bo'lishi mumkin. Birinchi deb yozaman. O'zgarmaydi. Hozirman bunday dedim. Birinchi, ya'ni mana bu ID'lik, birinchi ID'lik divisionning ichidagi rasmni kengligini 300 piksel qilinsin dedim. Xo'p. Va shunday qilib o'zgardi. Endi xuddi shu divizionni ichiga orqa fonini rasmni o'zgartirmoqchiman. Mana bu birinchi divizionni mana bu yerda select qilib olganmiz. Orqa fonini background image element bilan to'g'rilasak bo'ladi. Background background image background image'da URL yazıp adresini, o'sha rasmning adresini beramiz. Adresi images papkani ichidagi img rasmi. Mana bu rasmni hozir qo'yildi. Lekin bu rasm ham 6000 pikselga kengligi, balandligi esa 4000 piksel. Juda ham tiniq rasm bo'lganligi uchun faqatgina shu qismini o'ziga keraklikcha qismini browser o'ziga oldi. Mana ko'rganingizdek, mana bu qoldi. Hozir badida yozuvlarning rangini oq qilib qo'yaman, yozuvlar ham ko'rinishligi uchun. Endi men orqadagi fonni rasm bunaqa ko'rinishini xohlamayman va rasm butunligicha ko'rinishini xohlayman. U uchun background image dan keyin background position pozitsiyasini yo'q. Background position boshqa narsa, background image size qilaman. Background size'ga 3ta varianti bo'ladi: contain yoki cover. Contain qilsam rasmni sig'dirib bor rasmni sig'dirib necha marta bo'lsa ham. Cover esa bir marta ishlatiladi. Mana cover qiladigan bo'lsam kerakligicha joyini shunday qilib oladi. Agar contain degani o'z ichiga olish degani. Bu bor rasmni o'z ichiga olib qoladi va yetmaganiga yana bizaga contain emas cover kerak bo'ladi. Mana bu ko'rinish. Bu default bo'lib chap tarafi, ya'ni chap tarafidan olishni boshlaydi. Bizga chap taraf emas, qoq o'rtasi kerak. Bizaga mana bu chap taraf emas, qoq o'rtasi mana bu mashin ko'rinishini xohlaymiz. O'sha uchun pozitsiyasini o'zgartiramiz. Pozitsiyasini o'zgartirish uchun background positionga kiramiz va har xil pozitsiyalar bor. Masalan, bottom pastni olib ko'rsatadi yoki top, right, left, chap, top, chap, o'ng taraflar. Biz center deganimiz. O'rtasi. Va o'sha rasmning o'rtasini ko'rsatadi. Hozir bu ikkita qo'ygan rasmimiz ham juda ham tiniq edi. Tiniq degani pikseli ko'p bo'ladi. Pikseli ko'p bo'lsa o'sha rasmning hajmi ko'payadi va sayt
ne hacmi kopyayıp getirdi. Mesela bize gel bana bunaka küçük joyda kuruş için bu rasım cüde ham tınık. Bu rasım ne katta kılıp otsa ham tınık görünüyor. Hazır bize gel bunçalik tınık rasım kiregen var. Çünkü hacmi kopyayıp hacmi kopyayıp getirdi. Ve internette sekin bulsa odam da uşa saytını kuruşu cüde ham kıyılaş getirdi. Hop. Uşa için bunday tiniq rasm bor, o'rniga xiraroq rasm ham ishlatsa bo'ladi. Lekin shunday paytlar bo'ladi, rasm juda ham xira bo'lib ketadi. Rasm xira bo'lib ketadi. Xira bo'lgandan keyin masalan, rasmning kengligi 200 piksel, balandligi 100 piksel bo'ladi. Bo'ladigan bo'lsa, browser o'sha rasmni 200 piksel qancha bo'lsa 200 pikselge 100 piksel kanca joy bulsa oşa joyga koyadı ve koyan joylarını ok kıl kurslar. Az mesele kurslar oşanı. IMG 2 gibi yazıp kurama. Ya zaman. Ve bütün browser'ını oka fonunu boyagi xrarok rasim bilan koymakçıma. Xrarok deyende nümanın nazarı tutuyor. Mana bu maşın rasmi turgan rasmi hacmi kengligi bilan balandligi 6000 pikselga 4000 piksel ekan. Juda ham katta va hacmi 4 megabayt, 4.5 megabayt ekan. 4.5 megabaytni totguncha aylan sayt loading bo'lib turar. Mani internetimde. Hop. Keyin bu keyingi mana bu xiraroq rasmni ko'radigan bo'lsak, hajmi juda ham kichik 22 kilobayt. Buni ochish tez bo'ladi, lekin kengligi 600 pikselga, balandligi 400 piksel ekan. Hozir shuni browserda qo'yib ko'ramiz. Bade qismida background image deb URL'ını veremem. Bana kurganımız değil. Bitta rasm. Bitta rasm kireklik joyca gitti. Ve kogan joyları ge uşa rasmını kayta kaytadan koydu. Agar uşa rasm kayta arılışını hoklamasak. Background repeat degan narsa bor. Backgroundni qaytarish degani. Shuni non qilsak bo'ladi masalan. Ah, uzr. Background repeatga no repeat qo'ysak bo'ladi. No repeat degan qaytarilmasin degan. Qaytarilmasin bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'zini hajmicha rasm joyini oladi va qolgan joylariga oq oqligicha qoladi. Agar background image'de repeat kılıp kaldıradigan bo'lsak, o'sha rasm yetmagan joylarini qayta o'sha rasmni qaytarib qo'yadi. Xo'p, tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Ya'ni men bu saytimiz uchun faqat keraklicha pikselli tiniqligicha rasm ishlatishimiz kerak ekan. Masalan, mana bu meni ekranim 1920 piksel bo'ladigan bo'lsa, o'sha men bu rasmni kengligi ham maksimum 1920 bo'lishi kerak. 1920 dan oshib ketsa, hajmi ko'payib ketadi rasmni. Masalan, boya biz 6000, ya'ni 3 barobar tiniqroq rasmni ishlatdik. Hajmi juda ham katta edi uni. Lekin kichik ishlatganimizda, kichik rasm ishlatganimizda men bu browser'ni kichik qilib ochganimizda bo'laveradi. Lekin katta qilib ochganimizda o'sha noto'g'ri bo'ladi. O'sha uchun 1920 pikselga 1080 pikselli rasmlarni ishlatishni taklif tavsiya qilaman. Ya'ni o'sha full HD tiniqligidagi rasmlar. Keyin kichkina belgilar uchun
o'zingiz xohlaganingizcha ishlatsangiz bo'ladi. Masalan, men bu belgida kengishini ko'ramiz hozir developer tools bilan. Mana bu rasmning kengligi 300 ga 100 piksel ekan. 300 pikselga 100 piksel ekan. Browserda ko'rinishi 300 pikselga 100 piksel. Bizaga o'sha 300 piksel bilan 100 piksel yetadi. Lekin men bu rasmning tiniqligi 2600. Bu degani men bu rasmning hajmi juda ham kerakligidan ko'ra ko'p. Buni Photoshopda kichraytirsak bo'ladi. Yoki kichikroq hajmdagi rasmlarni ishlatsak bo'ladi. Keling shuni Photoshopda kichraytirishni o'rgataman. O'rgatib o'taman bu ham. Mana bu hozir juda ham tiniq rasm. Control Photoshopga kirib Control Alt I knopkalarni birdaniga bossanglar, o'sha razmer kelib chiqadi yoki mana bu tepadagi image ga kirib, image size ga kirsanglar ham xuddi shu narsa chiqadi. Mana kengligi 2000 piksel ekan. 2000 kerak emas menga. Menga 300 o'zi yetadi. 300 piksel qilib qoldiraman. Mana bunaqa kichik hajmdagi rasm chiqib oldi, bizaga shu ham yetadi. Keyin buni control save qilib saqlayman. Saqlagandan keyin men bu o'sha rasmning hajmi kichraygan bo'ladi. Mana endi bizga keraklikcha, yetarlicha hajmdagi 300 ga 300 pikselga 91 piksellik rasm chiqib qoldi va boya adashmasam 40 nechidir piksel edi buni hajmi, hozir mana 19 16 kilobayt bo'libdi. Bu razmer kichikroq bo'lgan sayt tezroq ishlashiga yaxshi va internet kamroq ola. Shu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. Kelasi videoda yana o'sha property va value lar haqida darsliklarimizda davom ettiramiz. Rahmat.